Bu videonun oxirigacha ko'radigan bo'lsanglar, 2024-yil uchun ikkilamchi hafta kreditlar haqidagi batafsil ma'lumotga ega bo'lasizlar. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari hamda YouTube kuzatuvchilari. Sizlar bilan ko'rishib turganimdan mamnunman. 2024-yilda tijorat banklari tomonidan ikkilamchi hafta kredit uchun necha yil muddatga, necha foizdan boshlang'ich to'lov qanaqa foiz nisbatida avtokreditlar ajratilayotganligi haqidagi ma'lumotni sizlarga taqdim etmoqchiman. Undan oldin videoga like bosish, kanalga obuna bo'lish hamda videoni yaqinlarga ulashish yodingizdan chiqmasin. Ha, aytgancha men TikTok hamda Instagram sahifalarim mavjud. O'tib bemalol obuna bo'lib qo'ysanglar bo'ladi. Endilikda siz China Motors kompaniyasidan Jack brendidan 9 o'rindiqlik lyuks minivanlarni hamda Jack T8 va T9 yuk tashishga mo'ljallangan mashinalarni sifatli va hamyonbop narxlarda 30 daqiqa ichida nomingizga rasmiylashtirib olib ketishingiz mumkin. Mashinalarimiz uchun 2 yillik kafolat beramiz. China Motorsdan endi deyarli barcha viloyatlardan mashina xarid qilishingiz mumkin. Yana bir narsani ta'kidlab o'tib ketishim kerak. Bu hech bir tijorat bankini reklamasi emas, qolaversa avtokreditni targ'ibot ham sanalmaydi. Shunchaki ma'lumot berib o'tish mani asosiy vazifam. Qolaversa, bu bo'yicha ma'lumot izlab yurgan hamyurtlarimiz soni juda ham ko'p. Ularga foydasi tegadigan umiddaman. Demak, ikkilamchi hafta kredit o'zi nima? Ikkilamchi hafta kredit siz avtomobilni bozordan topib, uni bank orqali xarid qilasiz. Avtomobil taxtda turadi, ya'ni sotib bo'lmaydi. Sotish mumkin, toki kredit so'ndirilmaguniga qadar sizni, ya'ni kredit chiqqan shaxsni nomida turadi. Qolaversa, ba'zi bir import avtomobillar bor, O'zbekistonda ishlab chiqarilmaydi. Aynan o'sha avtomobillarni ham ikkilamchi hafta kredit sifatida xarid qilishingiz mumkin. Ular birlamchi bozorga o'tmaydi. Qolaversa, ba'zi bir banklarda avtomobilni ishlab chiqarilgan yiliga qaraladi, yoqilg'i turiga qaraladi. Mana shularni ham inobatga olishingiz zarur, chunki har bitta bankni berayotgan takliflari turlicha. Albatta, har kim o'zini o'sha yashayotgan viloyatidan, shahridan, tumanidan kelib chiqqan holatda va u yerda faoliyat yurituvchi banklardan kelib chiqqan holatda o'z tanlovini amalga oshirishi mumkin. Hozir esa men sizlarga qaysi tijorat banki necha foizdan, necha yil muddatgacha avtokredit ajratayotganligi haqidagi batafsil ma'lumotni birma-bir aytib o'taman. Xo'p. Demak, birinchi bankimiz mikrokredit bank sanaladi. Mikrokredit banki ikkilamchi bozor uchun yillik foiz stavkasi 28-30%dan 5 yilgacha bo'lgan muddatda boshlang'ich to'lov 25-40% nisbatida avtokredit beryapti. Avtokreditni rasmiylashtirish tartibi, oylik to'lovlari xususidagi batafsil ma'lumotni o'sha bank muassasalariga borib, avtomobilni etib baholatib, umuman olganda batafsil ma'lumotni ko'proq oylik to'lovlar baribir hammaga qiziq bankdan olishingiz mumkin. Agarda siz mikrokredit bankdan ish haqqi oladigan bo'lsangiz, ish haqqi loyihasi ishtirokchilari uchun foiz stavkalar birozgina pastroq, 26-28%, muddat o'sha boshlang'ich to'lov 25%dan 40%gacha 5 yilgacha bo'lgan muddatda olishingiz mumkin bo'ladi. O'z-o'zini band qilgan shaxslar uchun deyilgan. Ya'ni hamyurtlarimiz bor, tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanadi, ishlab chiqarish qiladi, yoki bo'lmasa dehqonchilik bilan shug'ullanadi, daromadi anchagina yuqori, lekin ularda rasmiy ish haqqi mavjud emas. Ular soliq idoralariga borib, o'zi uchun 1 yillik ish haqqini rasmiylashtiradi, ma'lum bir bazaviy hisoblash miqdorida qanchadir to'lov qiladi. O'sha o'z-o'zini band qilgan shaxs sifatida ro'yxatda o'tadigan bo'lsa, avtokredit rasmiylashtirishi mumkin. Nafaqat avtokredit, balki boshqa turdagi kreditlarni rasmiylashtirish ham birmuncha oson kechadi. Xuddi shunaqa toifadagi hamyurtlarimiz uchun foiz stavkasi 27-29%dan 5 yilgacha bo'lgan muddatda boshlang'ich to'lov esa 25-40% atrofida bemalol avtokredit olishingiz mumkin. Ipak yo'li banki boshlang'ich to'lov siz deyilgan, lekin ba'zi bir banklarda komission to'lovlar, vositachilik ulushi, shu kabi va hokazo sug'urta kabi mayda-chuyda xarajatlar bor. Baribir siz bir so'msiz avtomobil olishingiz birmuncha qiyin kechadi. Foiz stavkasi esa 28.9%, ya'ni bu 29% degani 5 yilgacha bo'lgan muddatda Ipak yo'li bankidan avtokredit rasmiylashtirishingiz mumkin bo'ladi. O'z-o'zini band qilgan shaxslar uchun, ya'ni hamyurtlarimiz uchun esa 28.9% muddati 5 yilgacha, boshlang'ich to'lov esa 0% ko'rsatilgan. Yana ham batafsil ma'lumotni bemalol o'sha banklarga borib olishingiz mumkin.
Navbatdagi bankimiz Tenge Bank sanaladi. Ikkilamchi bozordan yengil avtotransport vositalarini xarid qilish uchun yillik foiz stavkasi 28.9%, ya'ni 29%, boshlanish to'lovi 20%dan boshlanadi, muddati esa 5 yilgacha. Import avtomobillar uchun deyilgan, ya'ni bu misol uchun hozirgi paytda O'zbekistonda juda ham ko'plab avtomobillar import hisobiga kirib kelyapti. Monza yoki bo'lmasa Jack avtomobillarini aytishimiz mumkin. BYD avtomobillarini aytishimiz mumkin. Juda ham ko'plab avtomobillar import hisobiga kirib kelayotgan avtomobillarni siz faqatgina ikkilamchi avtokredit qilishingiz mumkin. Ya'ni ularni birlamchi avtokredit shaklida xarid qilishni deyarli imkoniyati yo'q. Agarda O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan bo'lsa va O'zbekistonda rasmiy distributor maqomiga ega bo'ladigan bo'lsa, unda birlamchi bozordan avtokredit shaklida xarid qilishingiz mumkin. Masalan, ortimda Exit avtomobillari turibdi. Bu O'zbekistonda Sirdaryoda ishlab chiqarilayotgan Cherry Grove kompaniyasining premium toifadagi avtomobili sanaladi. Ushbu avtomobillarga 7 yillik kafolat beriladi yoki 200 ming kilometr uchun. Agarda to'liq avzor ko'rishni istasangizlar, kommentariyada yozib qoldiringlar. Import avtomobili uchun 28%dan boshlanish to'lov 40%dan boshlanadi, muddati esa 5 yilgacha. Navbatdagi bankimiz Aloqa Bank, foiz stavkasi 26%dan boshlanish to'lov 30%, muddati esa 5 yilgacha. Ipoteka Bank foiz stavkasi 28.99, endi bu 29%dan 31%gacha. Boshlanish to'lovi 15%dan boshlanadi, muddati esa 48 oydan 60 oygacha. Bu nimaga ikki xil muddat? Sababiki, avtomobilni ishlab chiqarilgan yiliga qaraladi. Baribir tan olib aytish kerak, Capital Bank yetakchilik qilyapti, chunki Capital Bank yili eskiroq avtomobillarni ham avtokredit qilib beryapti. Misol uchun 2017, 2018, ba'zi banklarda bu 2-3 yil muddatni o'z ichiga oladi, ya'ni bu qisqa davr. Chunki 2-3 yillik avtomobillar narxi sezilarli darajada arzon emas. Shuning evaziga Capital Bank hattoki Nexia 2 avtomobillarini ham yili yangilarini avtokredit qilib bera olyapti. Xo'p, Ipoteka Banki elektromobillar uchun ham avtokredit ajratyapti. Xuddi yuqorida aytib o'tganimdek, 29-30%dan boshlanish to'lovi 30%, muddati esa 5 yilgacha. Undan keyingi bankimiz Milliy bank sanaladi. Uni yillik foiz stavkasi anchagina arzon, 20%dan 26%gacha, boshlanish to'lovi esa 30%dan 25-30% oralig'ida, muddati 60 oygacha. Nimaga arzon? Chunki Milliy bank ish haq loyihasi ishtirokchilariga, ma'lum bir misol uchun, men Navoiy viloyatida, Navoiy shahrida bo'lsam, Navoiy kon metallurgiya kombinati kabi katta-katta kompaniyalar bor, zavodlar bor. O'shalar bilan ular hamkorlikda ishlaydi, ya'ni ish haqqisi o'z Milliy bank orqali o'tadi. Ish haqqi oluvchi mijozlariga yillik foiz stavkasini past qilib, ular avtokredit taqdim qiladi korporativ mijozlar uchun. Oxirgi bankimiz Capital Bank, yillik foiz stavkasi 32%, boshlang'ich to'lov 15%, muddati esa 60 oygacha. Barcha batafsil ma'lumotlarni, ya'ni oylik to'lovlar, qaysi avtomobilni xarid qilsa bo'ladi, necha yilgacha bo'lgan avtomobilni xarid qilish mumkin, bularning hammasini o'sha yuqorida aytib o'tganimdek, o'zingizlarni viloyatingizdagi, hududingizdagi bank muassasalariga tashrif buyurish orqali ega bo'lasizlar, ular oylik to'lovlarni hisoblab berishadi. Va yana bir bor ta'kidlab o'tishim kerak, boshlanish to'lovdan tashqari sug'urta xarajatlari, baholash xarajatlari, qolaversa komission to'lovlar bo'lishi mumkin, har xil to'lovlar baribir sizdan katta ehtimol bilan undiriladi. Shuni ham inobatga albatta olishingizni istardim. Video sizlarga yoqdi degan umiddaman. Videoga like bosish, kanalga obuna bo'lish hamda videoni yaqinlarga ulashish yodingizdan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga salomatlik tilayman. Sog' bo'linglar.